Assalomu alaykum aziz mehmonlar, qadrli do'stlar. 21 oktyabr shubhasiz mamlakatimiz tarixidagi eng qutlug' va shonli sana. Barchangizni yurtimizda shunday keng nishonlayotgan va yildan yilga ham bu bayramni obro'si, martabasi, shukuhoshi bo'layotgan qutlug' ayyom o'zbek tili bayrami kuni munosabati bilan butun Farg'ona xalqini chin yurakdan samimiy muborakbod aytaman. Ko'ngil maqsadining tutun va ul maqsadining kalitim so'z bo'l. Men bugun